Barchaga assalomu alaykum jigarlarim, yaxshimisizlar, tinch olasizmi, charchamayapsizlarmi, zerikib qolmadinglarmi? Forum yana qaytdi jigarlar. Sababi kecha kuni Telegramga obunachilarga apaklar yangilab qo'yib qo'yay deb tashlasam, ko'pchilik nima ko'rinmayapsiz, yo'qsiz, kambeklar ko'rmayapmiz devdi. Shu sababli bugun chotki bitta zanosli vahshiyona bitta video chiqarishga harakat qilaman jigarlar. Albatta sizlar uchun. Xo'p, jigarlar, YouTube kanal yangi ko'rayotganlar bemalol podpiska tugmasini bosib qo'yinglar jigarlar, sizlar nima ketdi? Qiziqsanglar agar bunaqa qiziqarli comebackli o'yinlar faqat Forum 99 da bo'ladi. Telegramga ham o'tib olsanglar, yangilangan versiyada LimeBet, Fanspari, Xbet, WowBet, WinWin, iPhone'ga ham, Androidga ham yangilangan versiya tashlab qo'yganman. Bemalol skachat qilib foydalanishlaring mumkin. Forum 99 promokodidan ro'yxatdan o'tish esinglardan chiqib qolmasin jigarlar. Xo'p, hammaga omad. Qolgan gaplarni o'yin davomida gaplashib boramiz jigarlar. Bo'lmasa men go boshladim. Nima gap o'zinglarda, qarov ko'zinglarda jigarlar? Nima deyapti bu konturalar? Bosa-bos gaza-gaz deyaptimi? Yaxshi. Jigarlar, voy balat. Ta'kidlab o'tib ketishim joiz, chunki eski obunachilarim bor. Bilasizlar, kuz mavsumi ish qaynaydi, onasini emsin. Xuddi shunaqa narsa menda ham bo'lyapti. Ish ko'payib ketdi jigarlar. O'zimni o'zim orta olmayapman. Ataga o'ynab turibman-u, nu otini bo'lmayapti. Shu sababli video olgani vaqt bo'lmayapti jigarlar. Yangi ko'rayotganlar, eskilarga taalluqli emas bu gap. Bu kanal Games kanali, shunaqa videolar olinib, qiziqarli, kontentli, eksperiment yo'q-u. Ko'pchilik bunaqa strategiya, bunaqa deydi. Nu tak yo'q, ular yo'q narsa jigarlar. Bemalol obuna bo'lib qo'ysanglar bo'ladi. Shunaqa qiziqarli narsalar chiqarib boriladi bu kanalda. Nima uchun chiqarasiz deganlar uchun mana shunaqa o'yinlarni ko'rib, o'zidan o'zidagi xatolarni, misol hozir men qilayotgan xatolardan sekin o'ziga bir darslik olsa, xursand bo'laman degan maqsadda chiqarilyapti bu videolar jigarlar. Bemalol obuna bo'lib qo'ysanglar bo'ladi kanal rivoji uchun. Agar jigarlar nasib bo'lsa, yangi oylargami, yangi oyda o'rtalarigami nasib bo'lsa, streamni ham yoqmoqchiman. Bir stream ham qilib ko'ramiz jonli efirda. Ungacha obunachilar sonini voy bila maksimal darajada ko'tarishimiz kerak jigarlar. Endi eski kanallar o'chib ketdi, bu sinfga kirdi. Endi iloji yo'q, nasib bo'lmagan ekan, bo'lish kerak ekan, bo'ldi. Iloji yo'q. Bu narsani ming joniqqanim bilan foydasi yo'q. Bugun ham nasib bo'lsa chotki-chotki zanoslarni qilishga harakat qilamiz jigarlar. Forum hali ham o'z-o'zida jigarlar. Prosta tak vaqt bo'lmayapti, vaqt. Go show rela ish. Voy sariq o'ynaydi. Yaxshi. Tepadan havorang o'ynab yuborganda ham ma'qul bo'lardi. Yaxshi atlet. Wow. Hoppa. Voy asalim, yaxshi. Pulimiz qayt. Voy, joningdan deb oladigan joy edi mana shu. Qizil bitta qo'shganingda bo'lardi-yu, haromi. Orqa-morqa. Keyin jigarlar, kristalda pizdes strategiya o'ylab topdim. Videoni oxirida faqat birovga aytmaysizlar. O'zimning obunachilarim uchun. Yaxshi. Videoni oxirida sekin aytib beraman. Qani? Qani? Voy, pushti o'ynaydi, zakonni o'ynaydi pushti. Yashil o'ynab beradi Arslonim. Normalli. Yo'q, yo'q. Mana shu yerda 5 tushuvdi haliginda. Endi tushmaydi. Fansbari so'z ko'p qolibdi-yu, biladi. Pushtiga bermading ya, harom ya. Bola fansbari it o'pib qolibdi. Meni bilishim bo'yicha. Hani 5 otmaysanmi? 5. Haromi. Ko'k o'ynab ber endi, billat. Yobana. Yobona. Пожалуйста, bitta. Go. Sariq o'ynaydi. Yaxshi. Bitta seviyasi urmadi ya, bitta dona. Yaxshi, atlet. Yashil millat. Bor. Bor. Yaxshi, ko'kka otib ber, yaxshi Arslonim. Qizil yo'q. Havorang yo'q. Pushti o'ynaydi, agar qo'shib qo'ysa, pizdesi, voy asalim. Asaliga qum qog'oz bo'lib ketdi-yu. Voy joningdan. Pushti o'ynab beradimi? O'ynaydi. Voy Arslonim, Arslonim. Bir kelsa yomon keladi-da, bu ham voy go'zalim. Kelyapti. Kelyapti, faqat kelyapti. O, gap yo'q. Foyda, faqat foyda. Go. Go, sho'rila ishi bizda dedi-yu. Qani? Bitta bum qizil o'ynaydi, havorang o'ynaydi. Voy sariq. Go. Yaxshi, sariqqa bor. Yashil. Yashil yo'q-da, biladi. Ya harom. Qani? Bitta o'xshachi. 8 ga ot bitta jallab. Sariq. Sariq. Yo'q, endi o'xshamay qoldi bolalar. Comeback. Yaxshi. Pushti. Bitta joningdan Arslonim, Arslonim o'zimda. Bila nima chiqib ketdim, biladi. Yaxshi atlet. 1.6. Shu orqasi urib qo'ymasa bo'ldi hozir yanachi. Xavfli o'yin qilyapti lekin. Bum. Bum. Sariq. Eh, haromi. Pushti irg'iydi. Nima bor yana? Yo'q. Bor ekan qizil. Voy. Пиздец нахуй. Mashina ham ushlab zo'r bo'lardi 380 ga. Ja katta risk qilinmaydi jigarlar. Bizda misol men shunaqa qilmayman. Misol minimalniy 5 million eng ko'pi. Zanos yaxshi bo'lgan payt 10 million qilishim mumkin. Ну, u o'ta kamdan kam vaziyatlarda bo'ladi. Ну так, aksariyat 5 million. Oy. 5 million bilan o'ynayman jigarlar. 100 million qilib, 200 million, 1 milliard qildim. Falon, pismadon, u вообще ertak. Ertaklarga ishonmang. Voy. Voy o'lmasam. Voy o'lib qolmasam. Davay. Ertaklar bo'lishi mumkin jigarlar. Demo emasligini o'sha depozitdan ham bilib olsanglar bo'ladi jigarlar. Ko'pchilik demosan boshqasan deydi. Ну tak o'zim uchun bilsam bo'ldi. Boshqalarni ishim yo'q deydi-yu. O'zim xursand bo'lsam bo'ldi. Boshqalar bilan nima ishim bor deydi-yu. Xuddi shunday. Voy, qizillar agar 10 KFga urib yubormadi-da, harom. Lekin o'ynadi. Lekin o'ynadi. Lekin mashinalarda bir narsalar bo'lib ketishi hech gap emas-da, boru. Aytdim-ku. Aytdim-ku. Pizdes naxuy, aytdim-u. Voh haromi. 9 o'ynayapti faqat 9. Hozir bitta ko'tarsam yo'q bo'ladi, qarab turinglar-da. Mana hozir mashinani bitta ko'tarib ko'raman. Yo'q deydi. Yo'q, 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 yo'q deydi. 380. Go. Aytdim-ku. Bo'pti, nima deymiz endi? Mana shunda bitta ikkita bosib ko'ramiz. Iloji yo'q. Berayotgan joyiga urib ko'raveramiz. Tak. Normali. 1.7. Bitta qo'shib qo'ymaysan, Arslonim. Bitta dona. Yaxshi, sariq o'ynab yuborishi hech gap emas. Qani? Tepada o'ynadi. Go. Havorang o'ynadi. Shunaqa gaplar, jigarlar. Kuz mavsumi, gandom mavsum. Sariq. Qanasan endi? Otingchi? Zatni kerak emas bizga. Normalli yaxshi. Ta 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 tay. Go. Va 8 million orqasiga. Voy Arslonim o'zimda yaxshilab o'ynaydi naxoy. O'ynadi. Qizil o'ynaydi. O'ynadi. Ko'k o'ynaydi. O'ynadi. Yashil o'ynaydi. O'ynadi. Qizil tortadi undan keyin. Yo'q, yabana, yabana, yabana. Mayli, endi pasaytirib olmasak bo'lmaydi. Atalaga aylanishi hech gap emas. Ну, mana shu pasaytirib ko'tarib, atak движение qilsa bo'laveradi jigarlar. Oh, havo ranglari qarang, bittadan sviyasi yo'q, bir donada. Zanos naxoy bugungi. Chotki bitta zanos qilmasak bo'lmaydi, billat. Soqqalar ham tugab boryapti borgan sari. Bizga soqqa begonadur. Voy billat, jigarlar, Wi-Fi o'chdi. Internetni yoqish kerak. Go. Ammo o'yin pizdes bo'lishi hech gap emas. Menda javobsiz chaqiruv. Iltimos ishlab ber. Yaxshi. Блядь. Brilliant. No, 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 no. O'zi aslida mana shu joyida sekin siyqani urish kerak. Sizlarga o'rgataman degan strategiyam ham shu. Pullaringni 2x qildilaringmi, sekin juftlikni rostlash kerak. Nimaga deyishlaring mumkin. Sababi ko'p videolarimda shunaqa vaziyat bo'lganki, 2x, 3x ham qilganman, ну так oxirigacha o'ynayman deganman, ну соска соска bo'lib, azartga berilib, уже ketgan. O'zlaring ham yaxshi bilsanglar kerak, sizlarga o'rgatishimni keragi yo'q. Shu sababli, jigarlar, 2x'imni давай surish kerak bu yerdan. Men ham hozir sekin quyon bo'laman. Bir ikki risk qilib ko'raylik. O'xshab qolsa o'xshab qoldi, bo'lmasa, ну, voy! Voydod! Sariq ham agar o'ynab yuborsa, связь berib turib. Пиздец o'ynayapti-yu, va. O'xshab qolsa o'xshab qolgan joyida, jigarlar. Ну так, ko'p qolib ketishni tavsiya bermayman. Vaqti-vaqti bilan sekin, a? Движение qilaverish kerak. Baribir bu narsani boru o'rganib qolgan odam hech qachon tashlay olmaydi. O'rganganki odam, buni mazasini bilib qolgan odamki, ikki dunyo bitta bo'lsa ham tashlolmaydi. Свет imiz yondi, jigarlar. Ну, Wi-Fi'miz 10 minutdan keyin ishlaydi baribir ham. Oh, de. Shu sababli sekin движение qilamiz. Свет yonganiga qandaydir anaqa bo'lib qoldi. Wi-Fi bilan o'yin qilyapti. O'chirib qo'yaman-da. Voy haromi, haromi bachcha, ishla endi, ko't. O'zi Kristal yaxshi ishlaydi ozroq internetda ham. Kimdir birov telefon qilmayaptimikan menga, нахуй. Go. Ishladi. Yaxshi, pushti, go, voy, oy, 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 sariq. Cho'q, yaxshi. Yashil, guppa, yaxshi, arslonim. $100. Движение qilish kerak, jigarlar. Xo'p, tavakkal. Yana ishlamay qoldi. Opangni amaga sizga 100 ming ko'targanda ishlamay qoldi ya. Соска. Xatoni okey qilamiz. Hoppa. Go, go, go. Qani? Satata pirim, go. 100 ming so'mdan ketdi. Yaxshi, yaxshi. Yaxshi. Tavakkalda riskda onasini sizga risk. 380. Qani? Bir ko'rsatingchi, yuz yuzda arslonlar. Oh! Oh! To'rtmi? Voy, sizga bir yetti ekan jallab. Bir yetti. Yaxshi. Qani bitta по-братски bitta urib chiqib ketaman, нахуй. Shaloppa etkizdirib. O, pushti, iltimos. To'lib. Op, o, arslonim, arslonim. Qizil, oppa, o, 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 yaxshi. Yaxshi, atlet. Orqasiga, orqasiga. Davay, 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 davay. Bitta hujum qilaylik. Yaxshi. Pushti. Hoppa, lippa, lippa. Bitta havodan ham otib bersang mana shu yerga. Yo'q, yo'q, yo'q. Yo'q. Yaxshi. Sariq. Havorang. Havorang. Bu mo'tadilmikin desam, yo'q, mo'tadil emas. Lekin chiqib ketishim kerak edi, jallab. Zanos zo'r bo'ladi bolalar. Mana shunaqa bo'lib qoladi-da, mana shu yomonda bu buyni amagasiz edi. Manasi o'ta chatoq. Odamni sikib siltaydi, onangni sikay. Huyet qiladi, bilat. Olib chiqib ketaman baribir. Jinnilik. Yaxshi, yaxshi naxuy. Bitta yana. Bitta. Haromi. 10 koeffitsient bitta otib berganingda asal bo'lardi. Asal. Iltimos, Arslonim deb yuboraman. O, Arslonim, bilat. Bor ekansan, naxuy. Yaxshi. Хорош. Bor naxuy. Hey. Всё, ладно, хорошо, jigarlar. Forum chiqinadi mana shu joyda, forum mana shuni kutib turadi jigarlar. Abdushi hammalarga rahmat. 16 million zanos, 17, 12 million ekan. Xo'p jigarlar, hammaga rahmat, charchamanglar, zerikmanglar. Sizlar bilan forum 99 bo'ldi. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Telegramda yozsanglar, qanaqadir yordam kerak bo'lsa, bemalol yordam beraveraman. O'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Videoni shu joygacha ko'rgan bo'lsanglar, pulni 2x qilinglar, sekin suringlar. Eng yaxshi maslahat jigarlar. U hali bo'laveradi, ketaveradi, u gapiraveradi ko'pchilik. Pulni 2x qilinglar, odamzod yutadi. Hech qachon yutqizmay qo'ymaydi, faqat yutadi. Shunda o'zlaringiz boshqarsanglar bo'ldi. Всё. Bo'ldi, mayli, hammaga rahmat, charchamaymiz, zerikmaymiz. Sizlar bilan forum 99 doim aloqada. Любой pitom aloqaga chiqaverasizlar. Qanaqadir yordam kerak bo'lsa, bemalol yordam berilaveradi. Hammaga rahmat, charchamanglar, zerikmanglar.